Алло. Alo. Iltimos aloqada qoling. Beeline mijozlarni qo'llab-quvvatlash markazi mutaxassisi 40 soniyadan so'ng sizga javob beradi. Пожалуйста, оставайтесь на связи. Специалист центра поддержки. Assalomu alaykum, sizni xush ko'raman. Assalomu alaykum. Rahmat. Nimami? Savollar bor edi-da. Ha, xo'p, beshtadan gapiraylik. Hali bir telefon qilsak, bir-birimizga deyapti-yu, nima bundoq bo'lyapti? Qo'rqyapman, hurmatli do'st. Antennadan bor. Antenna, hurmatli do'st, antennadan bor. Antennaga kaptar in qurib olganmikan? Bilmadim. Qayerda joylashgansiz hozir? Biz Beshkapada, nima desangiz, Beshkapada eshitdi, xabaringiz bo'lgan bo'lsa, eshak go'shti so'yildi-yu. Nima qo'yildi? Eshak go'shti so'yildi-yu. Bilmadim. Bu xabaringiz bo'lgan bo'lsa, biz mahallada eshak go'shti so'yib tarqatishdi, o'sha million jamoasi ham chiqib gapirdi-yu. Yo'q. O'sha keyin yana bitta narsani so'ramoqchi edi. Anavi qayta qo'ng'iroq jo'natamiz-u. Ha. O'shanga 90 ming bo'lib qoldi, endi qanaqa bo'ladi o'sha? Qaytib qo'ng'iroq qiling. Yo'q, o'shana kodi bilan. Bu misol uchun yulduzcha 145, yulduzcha 90. Ha, shunaqa. Ha? O'sha 9989 qilib beraverasiz. Qo'sa qo'ng'iroq qilganingizda o'shanaqa 9 talik qilib berishingiz mumkin. Xohlasangiz plus qilib bering. 0590 qilib yoki 7 talik qilib bera olmaysiz-da o'zi. Tushunasizmi? Faqat kod orqali berasiz. Ha, o'shani so'ramoqchi edingiz-da. Yo, o'sha antennadanmi o'sha deb bo'lishdi antennadanmi? Alo. Ha, hurmatli do'stlar, ya'ni o'sha antennadan bo'ldi. Hozir qayerda joylashganman dedingiz? Qaysi tumanda? Qo'shtepa tumani, Beshtepa shunaqasida biz. To'ytepa. Yo'q, Qo'shtepa, Qo'shtepada. Ha-ha. Beshtepa qishlog'ida. Beltepa? Qo'shtepa tumani, Beshtepa qishlog'i. Beltepa qishlog'i, to'g'rimi? Yo'q, Beshtepa, Beshtepa. Ha, Beshtepa. Ha, beshta kapa bo'lganda ilgari o'sha beshta kapa qo'yilgan o'shandan keyin. Ha, tushunadi. Xo'p, aloqani o'chiring, hozir bir daqiqa. Qo'shtepa tumanida, Qo'shtepa 5, ha, Beshtepa. Yana bor ekan, hurmatli do'stlar, hozir Qo'shtepa tumani Beshtepa qishlog'ida o'tdi. Cheklanishlarimiz mavjud ekan, keltirilgan qulayliklar uchun sizdan uzr so'rab qolamiz. Hozir antennalaringizni yangilab o'tilyaptida, o'tdi. Yangilash ishlari olib borilyapti. O'shaning uchun ta'sir qilayotgan bo'lishi mumkin. Aloqa borasida, internet borasida cheklanishlar bo'yapti. Keltirilgan qulayliklar uchun sizdan uzr so'rab qolamiz. Tez orada hal bo'ladi. Ozgina muddat kutib turishingizni iltimos qilardim. Toshkentlimisiz? Ha? Toshkentlimisiz? Ha, ha. Men ham Toshkentda gapirishni bilaman, uncha uzoq gapira olmayman-da. Ha, ba'zilar kelib ketib qoladi-da, asi, masi deb olaman. Tushunarli, hurmatli do'stlar, keling, men sizni yordam tariqasida tizimdan sozlab qo'yaman-da. Aloqamiz uziladi. Xo'p, telefoningizni bir 5 minutga o'chirib qo'yasiz, xo'p, 5 minutdan keyin yoqib, yana foydalanasiz, mana. Xo'p, bo'ladi, xo'p, sog' bo'ling. Salomat bo'ling, yaxshi davolanasiz. Xo'p, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p.